На 15? 40 у нас было? 30. Хоп, ассаламу алейкум. Так, уландым. Aleyküm assalam. Xo, başlayalımız mı? Bugün acayip temanı tanladım. Bayılıyorum ki bugün gel tema cüdem köpçülükte yok muydu? Anak. Yokmagenliği zor. Çünkü aynen yokmagen tarafı da bizim nafsımız karşılık üretken buladı. Ego dedi mi? Onun için ham kançalar kıyın bulmasa atpiska kısaylar ham bilemem ki şu ana şu beni yaplarım kurttik miyeleri kir oladı ve bar bir tinç koymaydı. Onun için bir oylayıp görasılar. Şimdi ben her zaman aytaman, ben motivator emasman, ben ruhlantiruvchi emasman, ben yupatmayman, ben dangalini gapiraman, ben haqiqatni gapiraman. Çünkü yetadi, bo'ldi. Yetadi, ko'nikishligimiz bo'ldi, yetadi, sabr qilishligimiz bo'ldi, yetadi, ko'nikishligimiz. Все, хватит, bo'ldi. Qachongacha? Çünkü kundan kunga, kundan kunga hiç vaziyatlar o'zgarayotganligi yo'q. Kundan kunga o'z-o'zidan shifo bo'lib qolayotganligi yo'q. Kundan kunga hamma narsa ko'payib borib, ko'payib shu avj olyapti. Albattaki savol bo'ladi, nega bunaqa? Nega bunaqa? Chunki haq ilmini bilmaymiz. Haq ilmini bilmaymiz. Men bir pas kommentariyni o'chirib turaman. Çalışmasını için keyin sekin başlayalım. Xo'p. Xo'p. Bugün ben bejizga bu temani tanlamadım. Çünkü ben her zaman aytaman ama ben kuzatuvchi insonman. Ve oxirgi mana şu necha yildan beri agar ko'proq eng bilgi napor bilan desam shu oxirgi 6 yil ichida deyarli har kuni bo'lmasa ham lekin постоянно mana shuning ichidaman. Ayollar bilan suhbatlashaman, kelinlar bilan suhbatlashaman, qaynonalar bilan suhbatlashaman. Va bir narsani guvohi bo'lyapman va bir narsani ko'p-ko'p qayta-qayta ko'ryapman. Bizda mana shu qaynana kelin munosabatlari juda eskirib ketgan. Juda eskirib ketgan. Haliga hali ham kimlarningdir qonunlari bilan yashaymiz. Qaysidir ajdodning qonunlari bilan bo'ldi. Hozir savremenniy mirdamiz. Hozir texnologiyalar dunyosidamiz. Hamma narsa yangilandi. Hamma narsa yangilandi. Lekin biz hali ham haliyam mana shu eski tushunchalardamiz. Haliyam biz progress bo'lishlikni o'rniga, progressda bo'lishlikni o'rniga haliyam biz eski urf-odatlardamiz. Haliyam biz kelinni o'zimizning mulkimiz deb o'ylaymiz. Kelindan oldin o'g'limizning mulkimiz deb o'ylaymiz va o'g'limizni mahkam bosib o'tiramizki, kelinga niday bo'x yaxshi gapirib qo'ymasin, kelinga niday bo'x biror narsa olib berib qo'ymasin. Men qolib nega men qolib unga olib beradi? Da, sal chiqroq bo'ladi, bilaman, yoqmaydi, lekin iltimos qiling, chiqib keting. Lekin baribir bir o'ylab ko'ring. Kelinning ahvoli nima bo'ladi? Qarang. Mana eng ko'p oxirgi payt men juda og'ir kasalliklar bilan ishlayapman. Og'ir kasalliklar bilan. Onkologiyadan tortib har xil mana shu og'ir kasalliklar va har xil og'ir farzandlik kasalliklari bilan ishlayapman.
Va bilasizmi sababi nima? Mana shu kelinlardagi mana shu podavlenlikning oqibati nimaga olib kelyapti? Bosim, qo'rqishlik nimaga olib kelyapti? Kelinlarning bolalarda ZPR bo'lishligiga olib kelyapti. Agar sababini ko'rsangiz, nega bolasida ZPR, nega bolasida hali nutqi ravon bo'lmayapti, nega bolasi hali ham jamiyatdan hali bolalardan orqada qolib ketyapti, nima sababini qidirsangiz, kelin bosimda, kelin qo'rquvda. Qaynonadan qo'rqadi, erdan qo'rqadi, xohlaganini ayta olmaydi, xohlagan joyiga bora olmaydi, xohlagan narsasini yo olmaydi, bosimda. Keyin ba'zi qaynonalar o'zlari kelinlari bilan olib kelyapti. Keyin mana shunaqa narsalar, pul sarflaysiz kasallikka, bola orqasidan yugurib yurasiz. Undan ko'ra boshidan mana shu narsalarni to'xtatganligimiz yaxshi emasmikan? Mana shu narsalarni anglab yetganligimiz yaxshi emasmikan? Chunki qayerdan mana shunaqa qaynona kelin o'rtasidagi qonunlar qayerda yozilgan? Men bilmayman, masalan, unaqa qonunlar ko'rmaganman. Men Qur'onda ham bu qonunni ko'rmadim. Shuncha qidirdim, bu qonunni ko'rmadim. Masalan, qaynonani aytganini bo'lish kerak. Qaynonani qonuni bajarilishi kerak degan qonunni men ko'rmadim, hech qayerda ko'rmadim. Masalan, men ham yaqinda inshaalloh qaynona bo'laman. Xohlasanglar kelib tomosha qilib ketinglar. Masalan, men birinchi kundan qaynona bo'lmayman degan niyatni qildim. Birinchi kundan kelinim men bilan inshaalloh men kelinim ham demayman, chunki men kelin olayotganligim yo'q. Men inshaalloh o'g'limga juft olib beryapman. Men uyimda bir kun menga nima bir pele choy bersin degan niyat noshitim keltirganim ham yo'q. Men ertaga nevaralarim shahzodalar va malikalar bo'lishligini xohlayman. Shahzodalar va malikalarning onasi birinchi o'zi qirolicha bo'lishlik kerak, qul emas. Nima deb o'ylaysizlar? Biz kelinimizni qul qilib qo'yamiz va nevaralarimizni shahzoda malikalar bo'lishligini xohlaymiz. Bunaqasi bo'lmaydi. Просто o'tib ketdi. Вот просто kelinlarning holatini ko'rib o'tib ketdi. Yaqinda bir rolik ko'rdim Instagramda. Qanaqadir bir salomdan kelinga qaynona aytayapti. Bugundan boshlab uyni unutasiz. Bo'ldi, bugundan boshlab ular siz uchun yo'q. Bugundan boshlab nima? U yerga hech qachon yotkizgani yubormayman. Agar o'zi qiz bola uydan qochadi, ishoning. Qiz ki, o'g'il ki, haliga onadan qochishlik bor. Bilasizlar, buni sal katta bo'lgandan keyin o'g'il bolalar ham uyiga sig'may qoladi. Bu normal holat, chunki hamma o'zining hayotiga javobgar. Qiz ham, o'g'il ham onaning uyidan qochadi. U qiz bo'ldi, sizga keldi. U siz xohlasangiz, xohlamasangiz ham o'zi aslida qochib kelgan siznikiga. Agar u uy normal bo'lsa, uydan uyqa borgisi ham kelmaydi. Agar mana shu uyda halovat topsa, endi qiz bola onasidan halovat topmadim deb ko'p shikoyat qiladi-ku, endi qiz bolani ona tarbiya qilganda onam meni yaxshi ko'rmaydi deb o'yladi. Ana shu qaynona shu mehrni bersa, u yoqqa borgisi kelmaydi qiz. Endi qarang, u yerdan o'zi qochib kelgan siznikiga. Va bu yerda haligi boshlandi. I aytadiki, meni onam yaxshiroq ekan-ku. Meni onam bunaqa emas-ku. Shundan solishtirish boshlanadi. Keyin sizning uyingizda uyqa qochgisi keladi. Va keyin sarson. Bolalar sarson, er sarson, hamma sarson. Men o'ylaymanki, bunaqa narsalar to'xtashligi kerak. Mana shunda kasal bolalar ham to'xtaydi, ishoning. Endi bu yerda hozir kelinlar juda xursand bo'lib ketmanglar qaynonalarimizga tegishli gapiga. Bu yerda sizga ham tegishlik. Chunki biz birinchi oilaga kelishlikdan oldin sarpa surug'imiz emas. Ertaga kimda makiyaj qilaman, qayerdan ko'ylak olaman emas. Men uyga nima olib ketyapman? Qaysi ong bilan ketyapman? Qaysi tushuncha bilan ketyapman? Oila haqida mening fikrim qanaqa? Oila deganda men qanaqa tushunchaga egaman? Qaynona deganda qanaqa tushunchaga egaman? Bu yerda albattaki 50 ga 50 bo'ladi. Qaynona qanaqa bo'lsa, kelin shunaqa bo'ladi. Kelin qanaqa kutuvda bo'lsa, qaynona shunaqa bo'ladi.
Bu yerda hammamiz ongli ravishda mana bu yerimizni tozalashligimiz kerak. Bo'lmasam bu narsa hech qachon to'xtamaydi. Va albattaki haligi nimadan kelib chiqadi mana shunaqa tushunmovchiliklar, nimadan kelib chiqadi masalan shunaqa kelin bilan razborkalar qayerdan kelib chiqadi? Bizni bekorchiligimizdan ayollar. Chunki biz bekorchimiz. Masalan, vaqtimiz bor, kelinni qayerga boryapti, nima qilyapti, nima bilan shug'ullanyapti, erga qanaqa qarayapti, mana shu narsani kuzatishlikka bizni vaqtimiz bor. Yoki qanaqa oila quryapti, biz ham ideal kelin bo'lmaganmiz. Biz ham o'rganganmiz. Lekin biz o'rganib turib, kelindan endi masalan, ro'zg'or qilayotgan kelindan mana shu ideallikni talab qilamiz. Biz ham o'rganganmiz, qoqilib, yiqilib, yig'lab, gap eshitib biz ham o'rganganmiz. Demak, mana shunda sharoitni ham biz yaratib berishligimiz kerak deb o'ylayman. Va qancha qaynana ham necha yoshda bo'lishligidan qat'iy nazar, chunki bugungi onkologiyalarning ko'pchiligining sababi ayol kishi o'zini haliga to'xtatib qo'yganligida ko'ryapman. Hech narsa bilan shug'ullanmaydi, bekarchi. Bekarchi. Va rivojlanish qilmaganligi uchun ham organizmni mexanizmi to'xtayapti. Siz nima kerak bunga harakat qilish baribir bekar o'tiribdi. Va mana shu yerda har xil kasalliklar boshlayapti. Va necha yosh bo'lishligidan qat'iy nazar inson hech bo'lmaganda men aytaman, uyga oranjereya qilib olinglar deyman. Hech bo'lmaganda gul parvarish qilinglar. Gulda e'tiboringlar bo'lsin, boshqa insonda emas. Haliga bizda shunaqa narsa bor-da, mening boshim meniki. Boshqasining boshi boshqasiniki. Boshqasiga o'zimizning boshimizni bergimiz keladiki, bizni boshimiz bilan yashasin deb. Hammaning o'zining boshi bor-ku. Prosta bunaqa narsalar, bunaqa kasalliklar agar mana shu holatda bo'lsak to'xtamaydi. Masalan, din deyishadi. Lekin negadir kelinni nomahram qaynisi bilan bitta uyga qoldirib qo'yishadi. Nima narsalar ham va keyin u yerdan har xil narsalar kelib chiqyapti. Boshqa nomahram erkakdan yashirib turib uyga o'zini qaynisini tashlab ketishlik bu g'alati emasmi? Kelin indomaydi. Gapira olmaydi, ayta olmaydi. Agar aytsa ukam deydi, akam deydi. Umuman, meni tushuncham bo'yicha, masalan, yaqinda o'g'lim uylayman. O'g'lim qaysi uyda yashaydi, qanaqa qilib yashaydi, qanaqa to'y qiladi, o'ylayotganligi ham yo'q. Chunki u mening masalam emas, u mening hayotim emas. U uning hayoti. Demak, yashaydigan uyini ham, to'yini ham o'zi qiladi. Qanaqa qilishligini o'zi biladi. Men ham turmush o'rtog'im ham bizga majburmasiz. Majburmasmiz. To'y so, bola meniki emas, bola Alloh taolaniki. Demak, berish kerak bolalarni o'ziga. Yo'q. Aka ishlayaptimi? Demak, uka ham oldida yurishlik kerak, ana kelin xizmatkor. Bunaqada kelinlar hech qachon rezervatsiya qilmaydi, hech qachon. Hech qachon. Bunaqada sog'lom pokoleniya bo'lmaydi. Men xizmat qilmasin demayman, men o'zim har doim yaxshi ko'raman, masalan, xizmat qilishlik nima emas. Mehmon kelganda chiroyli taom qilishlikni, men uchun bu xizmat emas. Chiroyli muomala qilishlikni, bu men uchun xizmat emas. Men xohlaganimdan, yaxshi ko'rganligimdan qilaman. Bu men uchun xizmat emas. Qo'rqqanimdan qilmayman, chunki qo'rqqanimdan qilganim zahar bo'ladi. Chiroyli taomingiz ko'rinishi chiroyli, ichi zahar bo'ladi. Lekin va bu masalan kelin bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, o'zining uyida ham shu narsani qiladi. Agar bizning masalan oilamizga tushgandagi bizning oilamizda ham o'zining uyini his qiladigan bo'lsa, biz unga sharoit yaratib beradigan bo'lsak, albatta, bizning uyimizda ham o'zini uyda qilgan ovqatini qiladi, qilgan harakatini qiladi. Prosta bilasizmi, har bitta inson bu dunyoga
Allah bergan vazifani bajarishga keladi. Har bitta inson, ayolmi, erkakmi, har bitta inson. I qarangki, hozir mana qarangda mana tashqaridan odamlarga qarangda, odamlar nimalar bilan band. Odamlar faqat boshqalar bilan band. Odamlar faqat pul topishlik bilan band. Odamlar faqat masalan, shifo topishlik bilan band, kasalliklari bilan band, farzandining kasalligi bilan band, o'zining kasalliklari bilan band va hech kim mana shu o'zimning vazifamni nima ekan, mening potensialim nima ekan? Nima ekan meni potensialim? Degan fikrda juda kamchilik odamni ko'ryapman. Mening Allohga qilishligim kerak bo'lgan xizmat nima ekan? Degan fikr kam. Çünkü har bitta insonning vazifasi bor. Har bitta inson Alloh taolaga xizmat qilish uchun, sajda qilishlik uchun, ibodat qilishlik uchun keladi. Lekin buni unutganmiz. Biz boshqa narsalar bilan bandmiz. Birovning hayoti bilan, to'y qilishlik, shunga o'xshagan o'zbekchilikdagi bor narsalar, urf-odatlar, mana shular bilan bandmiz. Birovning qanaqa yashayotganligi, mana shunaqalar bilan bandmiz. Lekin hech kim o'zining vazifasini eslamayapti nimagadir. Vazifa qachon bo'ladi? Nasha prednazначение deyiladi. Nasha prednazначениямиз topganimizdan keyin biz vazifamizni topishamiz. Lekin hozir prednazначение haqida negadir juda kamchilik o'ylayapti. Prednazначение deb kimningdir qilayotgan ishini olib, o'ziniki qilib va mana shuni pullashlik deb o'ylashyapti. Prednazначениеni yo'q. Tegilmagan maydonda qancha narsalar bor, mana shular bilan shug'ullansak bo'ladi. Necha yoshda bo'lishligimizdan qat'iy nazar, qaynana degan unvonga chiqqan bo'lsak ham. Hamma qaynana emas, juda ham ko'p ayollar bor, ularni ham ko'ryapman. Kelinlari bilan o'zlari kelishadi, kelinlarini o'zlari o'qitishyapti, chunki tushunishyaptiki, kelinim onglik bo'lsa, kelinim ilmlik bo'lsa, mening nevaralarim ilmlik bo'ladi degan qaynanalarim ham yo'q emas, unaqalarni ham ko'p ko'ryapman, lekin kam. Kam, prosta ko'p kelinlarni oxirgi paytda mana shu aynan farzandlari kasal ko'p kelinlarning sababida mana shu qaynana bilan munosabat bo'lib qolyapti. To'g'ri, kelinlarni ham tushunmaganligi, kelinlar ham anglamaganligi, qaynana bu jallod emas, qaynana bu bilmam bir bitta migera emas, bu turmush o'rtog'imning onasi degan haligi fikr yo'qligi to'g'ri, bu ham sabab. Haligi boy aytdimki, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Lekin ko'proq mana shu narsa bo'layotganligi uchun hozir men ko'proq qaynonalarga murojaat qildim, chunki hech ham qaynonalarga murojaat qilmaganman. Ko'proq qizlar sizlar, faqat bizlar, lekin qaynona to'g'ri, biz nega bunaqa qaynona bo'lamiz? Nega biz kelinlarimizdan ko'p narsa talab qilamiz? Chunki biz ham qachondir kelin bo'lganmiz va qaynonalarimiz bizdan mana shuni talab qilgan va mana shunaqa talab qilishlik kerak ekan degan ongda qolib ketganmiz. Bu eski, bo'ldi, o'tib ketdi davr. Hozir boshqa davrdamiz. Umuman boshqa davrdamiz. Hozir aynan biz ongimizni o'stirish kerak bo'lgan davrdamiz. Chunki agar ongimizni o'stirmasak, urushlarni qaraylar, nimalar bo'lyapti? E'tibor beringlar, oxirgi 5-6 yil ichida kundan kunga kuchliroq bo'lyapti. Globalniroq bo'lyapti, yo'qotishlar kattaroq bo'lyapti. Urushlar dahshatliroq bo'lyapti. Qirilishlar juda katta miqdorda bo'lyapti. Bu o'z-o'zidan bo'lmayapti-ku. Agar tarix o'qisanglar, Qur'on o'qisanglar, bular hammasi aytilgan-ku, qachon bunaqa narsalar bo'lishligi. Qachon urushlar bo'lishligi, qachon mana shunaqa fitnalar kuchayishligi aytilgan-ku, hammasi aytilgan. Ular degan narsa yo'q, biz degan narsa bor. Biz nima qilyapmiz? Biz mana shu urushlar bo'lmasligi uchun nima qilyapmiz? Mana shu Alloh aytgan vazifamizni, bizga berilgan vazifani bajaryapmizmi? Yoki dunyo bilan, yerda qolib ketadigan narsalar bilan o'ralashib qoldikmi? Nega dunyoni egallagan narsa nafrat bo'ldi? O'zi muhabbat bo'lishi kerak.
Falastin haqida gapiring, gapiring. Nimasini gapiring? Nimasini gapiring? Nechta siz atpisovis at vas Falastinni gapirmadingiz. Gapirganim bilan o'zgaradimi? Hozir kimdir yaxshi, kimdir yomon deganim bilan vaziyat o'zgaradimi? O'zgartiradigan narsa kechasi tahajjudda indamasdan yashirib, berkinib qilgan duoingiz o'zgartirishligi mumkin. Baqir chaqir qilib qilgan duo o'zgartirmaydi. Hammaga ko'z-ko'z qilib ular adolatsizlik deganim bilan hech narsa o'zgarmaydi. Mana shu. O'shuning uchun ham seminar na aynan oilaviy munosabatlar, oilaviy munosabatlardan tashqari mana shu prednazhenie, boya aytdimki, Alloh bergan vazifa bor hammamizda. Mana shu vazifalar haqida gaplashamiz, lekin agar oilani mustahkam qila olmasak, oilani mustahkam qila olmasak, prednazhenie ham qila olmaymiz. U narsa yurakka sig'maydi. Chunki hamma narsa, hamma narsa oiladan boshlanadi. Hamma narsa oiladan boshlanadi. Va oila xotirjam bo'lsa, munosabatlar chiroyli bo'lsa, oilada muhabbat bo'lsa, bu sekin-sekin tarqalishni boshlaydi. Mahalladan, shahardan nanda kattaroq joylarda egallashdi. Bitta sizning muhabbatingiz qancha o'zgartirish, dunyoning o'zgarishligiga qancha hissa qo'shishligi mumkin. Har bitta inson, har bitta kelin bo'ladimi, qaynana bo'ladimi, qaynata bo'ladimi, har bitta inson Allohniki va har bitta insonni haliga aytamanki, sishini sasud deyman. Bu ne'mat tana. Va bu ne'mat nega bu tana ne'mat? Chunki bu ne'mat tana Alloh taolo bergan ruhni ko'tarib yuribdi. Demak, bu juda ne'mat. Har taraflama ne'mat, lekin biz ne'matlarni qul qilamiz, ne'matlarni ustidan kulamiz, ne'matlarni orqasidan g'ibat qilamiz, ne'matlarni yomon ko'ramiz, ne'matlardan nafratlanamiz, ne'matlarni la'natlaymiz. Kelinlarni ko'rsam, haliga bunday qarayman-da, to'g'ri kelinlarga aytaman, nima bunaqa holatdasiz? Nima ajdahoni ko'rganmisiz, ajalni ko'rganmisiz? Qo'rqishadi, hali eshikka qarab turishadi. Echi tiq qetsa, bezillab qolishga mana shu darajaga tushib qopti kelinlarimiz. Shu darajada nima bo'ladi? Nima bu? Nima bu? Nima uchun qo'rqasiz? Mana oila ana shu oilada keyin bola tug'ilyapti. Bolada tushuncha qanaqa? Bolada tushuncha hayot dahshat, hayot xavflik, yo'q men bu hayotda yashagim kelmayapti deydi va o'zining dunyosini yaratib oladi. Yoki umuman bu dunyoda gapirmay qo'yadi hozir. Gapirsam boshimga bir narsa bilan tushirishadi. Undan ko'ra jim o'tiray, gapirmayman undan ko'ra. Va keyin har xil qanaqa diagnozlar chiqyapti. ZPR, yana bir narsa, bir narsa. Menimcha anglashligimiz kerak, menimcha to'xtatishligimiz kerak. Menimcha albatta har bitta insonning o'zini tanlash huquqi bor, har bitta inson o'zi biladi nima qilayotganligini, qanday yashayotganligini, qaysi qonunda yashayotganligini o'zi biladi. Lekin menimcha bizni bilishligimiz kerak bo'lgan narsa bu bizning vazifamiz. Bu dunyoga kelishligimizdan maqsad nima? Bu dunyoga kimga ibodat qilishlik uchun asosiy masalam nima? Mana shuni bilsak, menimcha yutuqda bo'lamiz. A buni bilmasak, biz har doim haliga Qur'onda aytadiku, yo'qotganlar ular deb. Mana shu yo'qotganlar qatorida bo'lamiz. Menimcha hech kim yo'qotganlar qatorida bo'lishlikni xohlamaydi hech kim. Hamma menimcha kirituvchi bo'lishlikni xohlaydi. Mana shu aytmoqchi bo'lganim. Va ko'pchilik seminar haqida so'rayapti. Seminar bu, men boshida ham aytdim, seminar bu
Men birinchi qatnashgan seminarim o'zim qatnashganman. Va mana shu seminardan keyin